Menga kayf beradi, ishonasanmi? Sizdagi to'ylarda o'ynash uchun nima qilish kerak? To'rtingda qurting bo'lishi kerak. Серьезный? Да. Tinchlikmi? Ha, bitta toyir turna degani kelgan. Hech kim unga bas kelmayapti. Bitta unga san bas kelasan, jo'ra. Bobur Rexga teng keladigani bormi? Ha, yo'q-da. Yo'q. Uh, tanasi xaladesdek qimillaydi-ku buni. Doirani his qilishini qara. Rostdan san'ati kuchli ekan bu turnani. Nima qilyapsan, sharmanda qilib? Dada, men kecha отравление bo'lganda shunga o'ynolmadim. Oldimga tos. Dada, hozir tarozda hamma отравление bo'lyapti. Oldimga tos dedim. Ey, sharmanda bo'ldim, dada. Qachon o'sha to'ylarda o'ynab yurmoqsan san bo'la, ha? Bir серьезно bo'lsang bo'lmaydimi? E, qanday bo'laman? O'qishga kirasan shu yil, tamom. Qaysi o'qishga kiraman? Ana Toshkent Perfect universitetga kirasan. Hozir hamma shu universitet tanlayapti ekan. Kontrakti ham arzon, 8 million so'mdan boshlanadi. O'zini 1,5 ming kishilik yotoqxonasi bor ekan. Keyin o'qish davrida hamma talabani ish bilan ta'minlab qo'yar ekan. Iqtisodiyot, diplomatiya, IT, psixologiya, turizm, logistika yo'nalishlari ham ko'p. Tamom, o'qishga kirasan. Rex, Bobo, ketdik to'yda o'ynaymiz. Hamma seni kutyapti. Yo'q, jo'ra, qaytib to'yda o'ynamayman. Серьёз odam bo'lmoqchiman. Perfektda o'qimoqchiman. Yo'q, e? O'chir, jo'ra, o'chir, iltimos. O'zimni to'xtatolmayapman. Qurtimni qaynatma, jo'ra. Yig'lamagin, yig'lamas yarim.